Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Bugun 2023-yili 6-oyning 30-kuni juma. 2 haftada bir qatim chiqadigan videoga chiqishim. Men Amerikaniki Los Angeles shahrida yashaydigan Erkin Sidiq. Oldi bilan hamma do'stlarniki, hamma qarindoshlarniki ulug' Qurbon hayitini tabriklayman. Muborak bo'lsin. İctimai taraflardaki video resimlerge qaraganda dünyanın her qaysi joylaridagi qarindoshlar Qurbon hayitini nihoyatda yaxshi o'tkazganda qiladi. Har xil faoliyatlarni qilib, yig'ilishlarni qilib degandek. Bizning miyada ancha yetib bo'lmaydi. Asos sababi Amerikada Qurbon hayitida musulmonlarni bayram shaklida qo'yib bermaydi. Endi xizmatdan so'rab damasak bo'ladi. Aslida menmu shuna qilishni planlagan dastlabda. Lekin u bizning atrofimizga kelmadan ishlaydigan bo'lgan ekan. O biz damasakmı o heyt olmaydı ekan. Şuna namazını qo'yib xizmatimizni qilaverdik. Şuna tehi hozircha yetib tuyg'uga kirib olmadik. Xudoyim bir soatdan boshlab biraz heyt qilamiz endi. Ma ekran bir chiqyapti. Şuna qolgan do'stlarniki yetni xo'shal o'tkazganligidan xush bo'ldim. İmkon bor xo'shal yashay olsa xo'shal yashashimiz kerak. Oldimizdagi musofa uzun endi yashab bo'lg'achqa. Men shu munosabatdan foydalanib 2023-yili Ramazon oyi jarayonida Uyg'ur Project fondiga pul yana qolgan 100dan ortiq qarindoshlarniki hammasiga yana bir qatim rahmat aytaman. Şu çağda çeteldeki bir kardeşimiz pul yanım kımaç olup uniki yollarını tep bulanmay biraz kıynalgan. Neç günün aldı da kardeşimiz Uyg'ur Project fonduga $400 yanı kıldı. Ben bu kardeşimiz rahmet ettimen. Yana bir kardeşimiz var çetelde. Ula aile boyunca her yılı Qurbon hayitida qurbonlik uchun tayyorlagan pulini qo'yilib qurbonlik qilmay millatga ishlatayli deb Uyg'ur Project fondiga iyanı qıvatıdı. Bu yılım ola $375 pulunu iyanı qildi. Ben bu qarindoshimizning ailesiga chin ko'nglimdan rahmat aytaman. Andan keyin oldingi iyan to'plash jarayonida bizga iyanlarni taqsim qiladigan mulozimat shirkatlari orqali $1000 pul kelgan pullar jiq, ana shular ichida $1000 bordi. Men u chog'da kimdan kelganligini uqolmagan. Texin necha kun oldida bildim. Bunu Kaliforniyadaki bir inimiz ailesinden yanı qıptı. Şirket orqali bu qarindoshimizga bugun alayda rahmat aytaman. Endi bu haftadagi eng cho'ng xabar Rossiyaniki Wagner harbiy qo'shini va Prigojhinniki harbiy o'zgarish ishlari bo'ldi. Ben bugün Prigojhin haqida sizlarga azroqcha tushuncha beraman. Bu zoti kim? U hozir nima bo'ldi degan ahvollar to'g'riliq. Bugungi videoning oxirida shu to'g'ri to'xtalaman. Oldi bilan yana bir qancha kichikroq narsalar bor, shularni bir deb o'tib ketay. Uning birisi yaqinda menda Xitoyga bo'lgan tunish jihatda bir cho'ng o'zgarish bo'ldi. Buniki ba'zilarini o'zimniki yozayotgan maqolalarga hozir kirgizdim. U nima degan chog'da xabarlarda bor 6-oyning 18-kundan 20 kungacha Amerikaniki tashqi ishlar ministri Blinken Xitoyni ziyorat qildi. Xitoyga nihoyatda bir yolvirib qolgandek qildi. Xitoylar ancha qarshamay bular Amerika ko'ziga kirib olib degandek. Anikin Beijingga borgandan keyin mayli Amerika aeroplandan tushadigan nima bo'lsin, Plampay shuta u yerga gilamsanmidi, yerga gilamsanmidi. Hech qanday Blinkenni kutadigan bir guruh odami yo'q u yerda. Xitoy hukumati o'ziniki bir kichik amaldordan birini aydirmoq chiqarib, uni olg'a chiqib, ashta qilib Xitoyga bordi endi. Bağandan keyin Xi Jinping degan Xitoy tuyuqsiz kurashdi Blinken bilan. Bu kurashdagi ko'rinish nihoyatda vahshiy. Burungi Xitoyning podshosi qo'l ostidagi odamlar bilan kurashadiganroq bir shaklda kurashdi. Odatda
xalqaro kurashishlarda ikki quruq o'tirib bir tarafda nima chaqirgan tarafniki odamlari yana bir tarafda sirtdan kelgan mehmon odamlar qatori o'tirib bundoq paralashidi. Bu qatim bilinkin bir tarafda xitoyniki qolgan xitoyniki rahbarlari bir tarafda lekin shi zinpin o'tirdi podshoh o'tirgandek o'tirib ko'rishdi. Yolg'iz ular emas, umumiy ko'rinishlarda odamlarning ko'nglini yerim qilgan ahvollar bo'ldi. Nima bilinkin shi zinpin bilan ko'rishgan vaqtdagi holatni men ayni vaqtda Pompeo bilan xitoyniki tashqi ishlar ministri ko'rishgan vaqtdagi ko'rinishga solishtirib vaqtdan cho'ng farqi bor qilib xuddi xitoy yolg'agandek yolg'iz ular emas. Hozir bu bilinkin uyaga berib qaytib keldi. Endi yaqinda bu Amerikaniki G'azna bankisi Federal Reserve Bank deydi. Shuning boshlig'i Yellen degan xonim u yaqinda Xitoyga bormoqchi. Ondan keyin Baydenmi Shi Zinpin bilan ko'rishmaganda pek tirishayotdi hozir. Yolg'aganda qilib. Mana ishlar bo'ldi. Yaqinda Yevropa birligidagi bir qancha ellarniki boshliqlar bilan Xitoy davlat arboblari o'tirisida bir qism ko'rishishlar bo'ldi. Ishqilib umumiy ahvolni kuzatish jarayonida bir narsani his qildim. Men sizlarga burun bizniki Uyg'urlarni beshiga kelgan zulmniki oxirlashiga umid beradigan ikki cho'ng omil bor degan. Uniki birisi Xitoyniki Tayvanga qurolli hujum qilishi, ikkinchisi Xitoyning iqtisodiy hozirgidek tuvanlab, nacharlashib, bir necha yil ichida gumron hozir meniki Facebook'dagi narsam o'chib ketib, meni qayta ochdim. Buzilib qolmagandi, xudoyim bursa. Agar imkoniyatinglar bo'lsa, bir uchur yozib qo'yinglar, men bir ko'rib boqay. Bu men to'xtab qilib so'zlayvermay. Hozir normalda chiqatamdi. Bir uchur yozayotgan bo'lsanglar, ko'rib atqanlar Allohdan bilasanglar. Bir uchur kam edi. Shundoq bo'lsa-mu so'zlayveray. Nima mushtaq ikki omil bor degan. Buning ichida Tayvanga hujum qilish ehtimolligi bek tuvan 0.10da. Buni bir necha qatim dedim. Endi Xitoyniki iqtisodiniki nacharlashib menishi bu bir reallik. Hozir buni aytib tez suratda tushyotdi. Agar mushbinchi mangsa Xitoyniki iqtisodiy bir qancha yillarning ichida ig'ir ahvollarga duch kelib, shuning bilan Xitoyniki kompartiya hokimiyatiniki Shi Zinpin boshlig'idagi kompartiya hokimiyatiniki ag'durilishi ehtimolga yaqin deb o'ylab kelganman yaqinda. Endi mushqitim Blinken'niki ko'rishishi, undan keyin Yellen va Baydenni ko'rishmoqchi bo'layotganligi, anadagi Yevropa birligidagi ellarniki Xitoy bilan yangidan epilayotgan ishlariga qaraganda hozir bunday 3 ishni bayqash mumkin. Uniki birisi shaxsan Amerika Tayvanniki mustaqil bo'lishiga yo'l qo'ymaydi ekan. Buni mushqitim Blinkenmi Amerikaniki davlat siyosiy taraqqisida o'tirib qo'ydi buni. Ikkinchisi Shi Zinpin degan Xitoyni va Xitoy kompartiya hokimiyatini almashtirmaslik. Hukumat almashtirishda bir gap bor. Bu gapni biz ko'p anglagan Iroq bilan urushgan vaqtlarda. Iroq bilan urushgan vaqtlarda buniki tip maqsadniki birisi hokimiyat almashtirish dendi. Ashta qilib hokimiyatni almashtirdi, Saddam Husayn o'ldi, keyin hokimiyat almashdi. Lekin Xitoyga kelgan chog'da hozir mayli Shi Zinpin degan Xitoy bo'lsin yoki Xitoyning hokimiyati bo'lsin, kompartiya hokimiyati. Bularni ag'dirimiz, almashtiramiz degan gap qat'iy yo'q xalqarada. Qat'iy bundaq gap yoki tadbir yo'q. Bunday ishni qilish uchun oldindan bir tadbirlarni o'tirib qo'yib, shu vaqtda ish yapirish kerak aslida. Masalanga Xitoy kompartiya hokimiyatiga qarshi kuchlarni iqtisodiy va boshqa yerlardan qo'llab harakat ish qilib degandek ishlar bo'ladi. Iroqda, boshqa yerlarda, Afg'onistonda hamma ishlar bo'lgan. Lekin hozir Xitoy kelgan chog'da mayli Amerikadan bo'lsin yoki boshqa g'arb ellardan bo'lsin, bu sohada hech qanday shapi yo'q. Jimjit mumkin. Uchinchisi, bu qitim men his qilgan narsa
Amerika ve Avrupa elleri Xitay iqtisodiniki mana hozirgidek nacharlashib ketaverib gumron bo'lishini xohlamaydi ekan. Bular qandaqdir Xitay iqtisodiniki nacharlashishini ilgari surish emas, uni to'sib qilishga tirishyapti hozir. Ashta bo'lg'achqa mushta 3 omil tufaylidan Xitay iqtisodiniki nacharlashib, Xitay kompartiya hokimiyatining ag'dirilishi men burun o'ylagandek undaq tez suratda bo'lmaydigandek turadi. Bu ishlar meni nihoyatda ig'ir chunqur o'yga soldi yaqinda. Aslida bizga eng umid akildigan narsalarniki birisi shuti. Hozir qaraganchada bu ishlar hali uzun suzildigan o'xshaydi. Xitoyniki iqtisodning tushib minishi u muqarrar bo'lyotidi. Bu mushmuncha mangidi. Lekin Amerika va G'arb ellari nihoyatda ehtiyotkorlik bilan ish qilayotgandek tuyuladi. Asos sababi nima desa, hozir Amerika qatorliq G'arb ellarining hammasi iqtisodiy Xitoyga bek qattiq bog'lanib qolganligi uchun agar Xitoy iqtisodi tezdan gumron bo'lib ketsa, zavod, mahsulot ishlab chiqarish jihatidagi ishlar cho'ng buzg'unchilik uchrab, shuning bilan butun dunyoning iqtisodiga ig'ir darajada ziyon keltirish, pul paxolligi va boshqa jihatlarning ehtimolligi bor endi. Ashtax bo'lganligi uchun hozir Xitoyda yuz berayotgan tabiiy ahvolga bu Amerika va G'arb ellari yo'l qo'ymaydigandek turadi. Meni his qilgan narsam shu. Ikkinchisi, endi Xitoyniki iqtisodiy vayron bo'lib, Xitoy kompartiya hokimiyatining ag'dirilishi degan bu bir nihoyatda cho'ng voqea. Bu yerda agar Xitoy kompartiya hokimiyati ag'dirilsa, uning o'rnini kim bosadi degan bir narsa bor. Uni o'rnini bosadigan boshqa bir hokimiyat tayyor bo'lmay turib, agar Xitoy kompartiya hokimiyati ag'dirilsa, Xitoydagi kishilar xuddi cho'milidek dunyoni besib ketadi. O'ylab baxsanglar, chegara ichib ketadi, dunyoni besib ketadi. Oldingi yillari Suriyada urush bo'lib, 8 million suriyaliklar Yevropa, Turkiya, boshqa yerlarga chiqib ketgan. 8 million. Ashtan bilan men oldingi yillari Yevropalarga borsam, nega borsam shu suriyaliklar, musulmonlar ko'chadan hamma yerda bir qatim Brusselga borib, bir seshanba kuni bozorga chiqsam, bu Brussel Yevropa ellarining birisi emas, bir musulmon ellarda ko'ringan ko'chalarda minib yurgan odamlarning hammasi musulmon degandek. Ondan keyin qolgan yerlardami tilanchilarning ko'pligi ajoyib hayron qolgandim. 8 million odam mana qivitib turgan Yevropani. Agar Xitoy cho'kilib ketsa, 8 million emas, 80 million emas, necha million odam, necha 100 million odam dunyoga chechilishi mumkin. O'shan bilan ajoyib ig'ir ahvollar kelib chiqadi. Albatta men degandek muhim bir narsa, Xitoy kompartiya hokimiyati ag'dirilsa, buning iziga chiqadigan kim bor degan masala bor. Men burun Tayvandan cho'ng umid kutyaptim. Agar Xitoy kompartiya hokimiyati ag'dirilsa, Tayvan hukumati Xitoyni o'z qo'liga olib mandirib ketalaydi deb o'ylaydim. Bu jihatim hozir xalqaro jamoat bu to'g'riliq hech qanday ishni o'ylamayotgan bo'lganligi uchun bu ehtimollikdan jiroq turyapti. Undan keyin Tayvan hukumati bor burun Xitoyniki demokratik kuchlar chet eldagi bular intan chechilang'o davomli bir-biridan so'qishib bir-birini surib bular qandaqdir bir kuch bo'lib shakllanmadi. Bu jihatda Xitoy demokratlarining ahvoli Uyg'urlarning ahvolidan nechasidan chor. Ashta bir holatda. Shunga ular qandaqdir Xitoy hokimiyatini qo'lga olib, Xitoyni bir demokratik tuzumga boshlaydigan bunday ehtimollik ne hozir tasavvur qilish mumkin emas. Shunda turyapti. Ishqilib hozirgi ahvol shundoq, meniki yaqinda bir qatim biroz cho'nqur o'ylangan masala endi. Shunga dunyo bizning ahvolimizni bildi hozir. Lekin bu bizningki ishimizni hal qilish haqida bir hal qilishga payliq bo'lgan jihatlarda bir ish olib borgandek emas hozir. Ashta boshqa bizningki yo'limiz xil uzunkan, bizda müşahede idevi tayyorlik bo'lishi kerak. Bizningki ko'rishimiz uzun muddatli bo'ladi. Shunga müşahede idevi tayyorlik bo'lishi kerak. Ondan keyin hargiz umidsizlanmasligimiz kerak. Onun aksicha bizning qo'limizdan keladigan ishlarni aslab qilishimiz kerak. Qo'limizdan keladigan ishlarni aslab qilish degan nima? Bu to'g'riliqmi sizlarga men bir misolni deb qo'yayapman. Meniki Twitter hisobimga kirib, tunögün men Twitterga chiqargan narsalarni ko'rib yiqinglar. Men qancha narsa chiqaribdim bir kun ichida.
Andan keyin Facebook'larga chiqarib atgan, to'plarga taqib atgan narsalarımga. Buni har kunda qilolmayman. Mening butun kunlik xizmatim bor. Xizmatim intayin aldirash. Ashta boshqa vaqtim chiqqan vaqtida bu ishlarni qilyapman. Qisqasi bizningki har kunlik ömrimiz, har bir soatlik ömrimizniki nima qiymati bo'lyotidi. Mayli oila ishlari uchun bo'lsin, mayli o'zimizning jamoat uchun bo'lsin, mayli millatimiz uchun bo'lsin, hani xalqimiz, vatanimiz uchun bo'lsin, qancha qiymati bo'lyotidi bizning har soatlik ömrimizniki. Buni biz davomli o'ylab turib yashashimiz kerak. Hozirgi bizga boshqalardan yordam kelmaydigan mashta bir holatni ko'rgan vaqtimizda biz texmi umidni kuchaytirib haslab turishimiz kerak. Bu eng to'g'ri yo'l. Shunga buni sizlarga bir deb qo'ygim keldi. Endi yuqorida men degan hozirgi 3 xil yuzlanish biroz bir salbiy gap bizning qo'limizni yerim qiladigan. Yana bu jihat ijobiy ishlarmi bor. Amerika bir tarafdan hozir Xitoyga nisbatan abakidagi ishlarni qilayotgan bo'lsa-mu, yana bir tarafdan jazoni intayin kuchaytiryotidi. Xitoy hozir to'xtamay oqidan jazolash tadbirlarini qo'llanayotidi. Mana shu oldingi ish gapni ichidami bu soatda bir qism ishlar o'tirib chiqdi. Bundan keyin ko'plab chiqmoqchi. Ish qilib hozir Amerikani tutib yo'li Xitoyni yiqitib qo'ymay, o'ltirib qo'ymay, tirik saqlab, asosda advini birish. Ashta bir yo'lni tutyotidi. Ammo biz uchun eng muhimi mushtaq qilish orqali oxirida bizning ishimizni qilishga foydasi bormi degan savol bor bizning ko'nglimizda davomli. Foydasi bor, lekin tiz kelmaydigan qiladi endi. Ashta boshqa bu jihatda cho'qim bizda ideallik bo'lish kerak. Yaqindagi bir xabar Biden Xi Jinpingni diktator deb atadi. Ondan keyin Blinken onun diktatorluğu rast deb o so'zni qo'lladi. Mashdan bilan hozir dunyodagi nurg'un allarniki hukumat amaldorlari ichida Xi Jinpingni diktator deb ataydigan bir to'lqinmi qo'zilyapti hozir. Bu bir yaxshi ish. Ondan keyin men yaqinda vatanga oid bir usulni ko'rdim. Bu yil 1-oydan 5-oygacha Sharqiy Turkistonni ziyorat qilishga kelgan sayohatchilarning soni 72 milyon 700 mingdan oshibdi 5 oyning ichida. Bu meni biroz o'yga soldi. Hozir men 1983-yili bir yil Shanxay qatnash universitetida bilim olgan. Xinjiang universitetini bitirib, shu yerga ma'lum bo'lib qolib, Shanxayga bir yil bilim olishga borgan. Shu chaqda shu bizniki Shanxay qatnash universiteti jo'tingda shu yerda bo'lingan cho'ng dokladlarniki hammasiga berib qatnashgan men. Shu dokladlarniki birisida Sharqiy Turkistonni osmondagi ipak yo'liga aylantirish jihatda bir plan o'tirib qo'yilgan 1983-yili. Osmondagi ipak yo'li degan nima desanglar, shu sayohat o'rnini aylantirish. Ashta qilish plan o'tirib qo'ygan. Hozir bular bu planni amalga oshirdi. Buni bak vahshiy tariqada amalga oshirdi. Biz nüfusimizniki 20 dakdan ayrılıp qilib, uning o'rniga Xitoylarni akib to'ldirib, andan keyin Uyg'urlarni hozir xuddi bir hayvonotlar bog'chisidagi xalaqqa kirdiganroq bir narsaga aylantirib qo'yib, shu tariqada Sharq Turkistonni bir sayohat o'rniga aylantirib qo'ydi bular. Shunga 5 oyning ichida 72 milyon odam kelib bo'ldi deb bular hozir maqtanyapti endi. Lekin bu biz uchun intayin bir cho'ng fojia, mana shu ahvol bo'lyapti. Andan keyin janobdagi nurg'un yezlarda burun Xitoyni topqila olmaydi izdabmi. Hozir buni butlay aksi bo'lib ketdi. Hozir Uyg'urni topqila olmaydigan yezlar vujudga kelyapti. Bu bir ahvol hozir bo'lyapti. Yo'qotilgan Uyg'urlarning o'rnini asosan Xitoyni akilib to'ldirib oldi. Tünögün bir video çıktı, YouTube video, bir Xitay, Zhanglin degan bir Xitoyniki YouTube kanaliga. Bu Xitoyniki degini 2019-2020 yillari Wuhan virus tajribaxonasida
yuqori amaldori bo'lib, yuqori darajada tadqiqotchi bo'lib ishlagan bir Xitoyga Xitoy hukumati vazifa berib, 4 xil virusni sinab qildigan ashta-ashtani qildi ekan. Bu viruslarni dastlabda 2019-yili Xitoyda ilib berilgan bir harbiy tantarbiya musobaqasi shu yerga olib sinab qilgan ahvollar bor ekan. Xabarlarda bor, shu chog'dagi musobaqada viruslar tarqalgan Amerikaliklarga yo'q. Keyin Xitoylar buni Amerikaning askarlari akib taqatdi deb Amerikaga atib qo'ygan ahvollar bo'lgan. Ma videoda buni shu Xitoy Wuhan virus tajribaxonasiniki qilganligini o'tirib qo'yibdi. Undan boshqa shu bir Xitoy, uning ismini yozib olgandim, men tushib qolibdi. Shu Xitoyni Sharq Turkistonga avatib, shu 4 xil viruslarni lagerdagi Uyg'urlar orqali sinab qilishga avatganligini o'tirib chiqdi. Buniki tafsiliy yozma shaklimi bor, videomi bor. Ben videoni çıkardım YouTube kanalına, aşı yerini kesip elip 2 minutlik yerini. Onun başka hemesini çıkardım. Andaki Xitayca mezmun, İngilizce mezmun hemesini çıkardım. Bu bir çoğun haber. Ben burun vatandaki kelgan uçurlar taraqqisida Xitoyniki jazo lagerlarida virusni sinab qilayotganligi, nurg'un odamlar kasal bo'lib ketganligi, andan keyin bir qism lagerlarda sal yenikroq kasal bo'lgan yoki kasal bo'lmagan lagerdagi kishilar qolganlardan xabar olayotganligi, saqchilarning kamisi qish ketganligini ashta xabarlardan deganman burun. Amdiroq bunga oid bunday usullar o'tirib chiqib o'tadi. Bizniki Uyg'urlarningki beshi kelgan külpatlarni dunyoga anglatish jihatlarida bu bir cho'ng ilgirlash. Shunga men buni 2 kun yaqin kuchab tashkil qilib qo'ydim. Bunga chet eldagi Uyg'urlarniki hammamiz jiddiy qarashimiz kerak. Hozir virusniki kelish manbasi haqida xil ko'p davlatlar tekshirishlarni elib yangi deklaratsiyalarni o'tirib chiqyapti. Buningda Amerika boshlamchi. Mushtaq ish qilishlarning natijasida keyin bir qism qonunlar chiqadi. Bo'libmi Xitoy hukumati ustidan shaxsiylarniki arz qilish huquqiy muayyanlashtirilishi mumkin. Ashtalar yo'l qo'yilishi mumkin. Ashta bo'lgan chog'da ailelarda virus sababidan o'lib ketgan odamlar bor, mushtaq qarindoshlar chuqum hozirdan boshlab idiy va boshqa jihatdan tayyorlik qilib tursanglar, mushtaq qonunlar chiqqan vaqtida Xitoyning ustidan az qilib bo'ldi. Uyg'urlarni az qilish kerak. Aslida bizda hozir aniq son yo'q. Lagerda qanchalik odam Xitoy virusidan o'lib ketdi, bu yerda son yo'q. Agar mushlarkin oydinlashtirib olg'ili bo'lsa, bu ishlarni chet eldagi tashkilotlar, dunyo qurultayimi bor, mushta kollektiv holda Xitoyning ustidan azqilish ishlarini o'ylash kerak. Bu bir intayin cho'ng ish. Xitoyning ismi Shanchao degan Xitoy ekan. Wuhan virus tajribaxonasiniki tadqiqotchisi va bir amaldor ekan u. Ammo bu Xitoy yo'qolib ketibdi hozir. Uni o'ltiryaptimi yoki bir yapib sulayaptimi uqilolmaydi. Endi bu Shanchao ayni vaqtda o'zi uchirgan ahvollarning hammasini yana bir YouTube'chiga deb kelib ekandik endi. Hozir bir bo'lsa shu pat yaqinda butun tafsil ahvollar oshkorlandi deydi. Bu o'tirib chiqsa biz texnik ko'p narsalarni bilib olamiz. Andaki sizlarga deb qo'ygan yana bir xabar. Yaponiyadagi g'ayratganchi inimiz Uyg'ur Edit Plus niki bir yangi nusxasini e'lon qildi. Buningda bu bir qurboniyatlik sog'at bo'ldi. Bu Uyg'ur Edit Plus intan kuchlik nurg'un ishlarni qilib oldi buningda. Korrektorlik qildi, konusni yengizlikqa, anikin Slaviya yazıqlarga aylandırıldı, resimni tekstga aylandırıldı, nurg'un ishni qilalaydi bu. Ben buniki tafsil uçurunu Facebook'a chiqarib qo'ydim. Buni qiziqadigan qarindoshlar bir ko'rib yaqinlar uçurlarni. Bu naydi payliq chet eldagi Uyg'urlar shu naydi payliq yumshoq detal. G'ayratgancha inimizniki ajriga ko'pdan ko'p rahmat. Anadan keyin yana bir ishni deb qo'ygim keldi. Bugun Facebook'ga chiqarib qo'ydim buni. Sarxillar ma'rifi 2-qaror o'quvchilaridan 3 o'quvchiniki o'qish tayyorlagan maqolalar
2023 yillik xalqarалық o'rta maktab o'quvchilarining o'ziga jang e'lon qilish musobaqasiga tanlanibdi. Hozir 3 o'quvchiniki, uning birisi Meryem Muxtar, yana birisi Ayşe Emçi, yana birisi Subat. Şu 3 o'quvchilarniki maqolasi tanlanibdi. Bularniki tayyorlagan YouTube videosi bor. Bular hammasini o'z oldiga YouTube kanali açıp shu yerga qo'yib qo'yish kerak ekan. Lekin buni tanlashda bularniki maqolasini yoqtirgan, barmoq bergan, lekin bahos so'z yozgan, mushtaq ahvollarniki oz ko'pligiga qarab turib tanlandi ekan. Bizniki chet eldagi Uyg'urlarning soni bek oz, boshqalar seçtiğin chog'da. Masalan, turklarni seçtiğin chog'da. Turkiyaning o'zida 80 milliondagi odam bor. Uyg'urlarning chet eldara necha 100 ming odam bor endi. O'tirasini qo'shqa vaqtida necha 100 ming. Hatta bu boshqa mashqqa bir ahamiyat berib, bir barmoq berib qo'ysanglar, qo'ldan kelganlar inkasni yozib qo'ysanglar, shu YouTube kanalining ostiga ma 3 bolalarimizniki mushta bir muvaffaqiyatli bo'lishiga biroz yordam qilgan bo'lsak. Bu ishlarda Türkiye'deki Mehmetcan inimiz intayin köp jafalarını çekip ig'ir ajrlarni sindiriyotidu. Shu inimizni qo'llab qo'ysakmish işte. Buni bir deb qo'ygim keldi. Facebook'ta tepside uçuru var. Şu YouTube kanal, YouTube videosunun adreslerinden tatlı emsi var Facebook'ta. Endi bugünkü programındaki ahirki mezmun ötümen bu nemi desenler Yevgeni Prigozhin Rusya'nınki Wagner harbiy qo'shini haqida sizlarga ozroqcha tushuncha bermoqchi. Ehtimal bu vaqtda ko'p gaplarni anglab bo'ldinglar u yerdan bu yerdan. Hozir gap so'zlar intayin ko'p, bu bir cho'ng voqea bo'lib ketdi. Bu mushli munosabatlik bir qancha odamlarniki ismini anglaysizlar. Uning birisi Rossiya davlat mudofaa ministri Sergey Shoygu deydi. Andaki yana birisi Rossiyaniki bir oliy darajalik generali Valery Gerasimov degan kishi. Bu Shoygu bilan Gerasimov degan ikki kishiga Prigozhin 3. Prigozhin mushuk odamni huquqidan evitaman deb ish qilgan, asli qilayotgan ishlarniki mazmuni shu, mushuk odamga 3. Anondan keyin yana bir odam bor. Yan birisi Ruslarniki burunqi sobiq Rossiya harbiy axborot markaziniki amaldori Sergey Surovikin degan kishi. Bu kishi Prigozhinniki do'sti. Bu ikkisi yaqin. Bu odamni qo'lga ketdi deb gap chiqqan tunugun keyin qo'lga olmabdi, uydagilar so'z berdi, hozirmi ishlab aytibdi degan gap bor. Ondan keyin yana bir kishi Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko degan odam. Bu qatimki harbiy o'zgarishni to'xtatib Prigozhinni Belarusga akitishiga rol o'ynagan eng muhim odam shu Lukashenko degan odam. Belarusniki prezidenti. Mush to'g'riliq gaplarni angladinglar. Men qisqacha deb qo'yib ketib, ondan keyin qolgan deyman. Hozir endi 24-yilda Prigozhin harbiy o'zgarish qilib, o'ziniki Ukrainadagi bazasidan Moskvaga qarab nihoyatda tez minib 200 kilometrdek qolgan joyda to'xtab qoldi bu. Bu ishlar oldingi shanba kuni bo'ldi, 24-yilda. To'xtab qilib, ondan keyin atishlamkin hozir Prigozhin bir aeroplan bilan Belarusniki poytaxtiga ketibdi, yoki berib bo'libdi. Bu Wagner qo'shinniki qo'shin harbiy soni to'g'riliq har qism gaplar bor. 25 ming deb gap bor, 8 ming deb gap bor. 25 ming degani shu qo'shinniki umumiy soni. Lekin mush qatimki harbiy o'zgarishda Moskvaga qarab yo'lga chiqqanlar 8 mingda kishi ekan.
yo'lga chiqib hech qanday to'saqsizlamkin shu Moskvaga 200 kilometr qolgan yerga kelgan vaqtida to'xtab qolib, oxirida bu ish butunlay 180 gradus o'zgarib, hozir Prigojin Belorussiyaga ketib qoldi, işte ahvol bo'ldi. Endi men kelgan uchurlarga asoslangan chaqda mushqatim Rossiyaga qarab mangan askarlarning soni jami 8 mingdan kishi ekan. Hozir Prigojin o'zi berib bo'pti Belorussiyaga. Qolgan buning askarlari 8 mingdagi askarlari cho'ng qurollarini tashlab, masalan tankga degan narsalarni qolganlari shu astaroq surat bilan hozir 5i Belarusga berishga kirishga boshlabdi hozir. Belorussiyadan bir baza tayyorlab turibdi, buraya 8 ming kishilik shu yerga berib urilishdi ekan bola, shu yerda saqlanib qoldi ekan. Lekin Putin'deki bularga qaratgan siyosatidimi shu har kuni degidek undaq o'zgarishlar bo'lib kelyapti. Hozirgi eng yangi xabar, tunugun men biraz egalgan xabarlar. Ukrainadagi Wagner qo'shininiki 4 boshlig'ini qo'lga olibdi. Putin qo'lga olibdi. Anikin ularniki askarlarni, Ukrainadagi askarlarniki, qilgan askarlarni Rusiyaniki davlat mudofaa armiyasiga qo'shib yetadi ekan. Bu yaqinda men olgan xabar shu. 8 ming odam Belorussiyaga qarab ketyapti. Anikin Wagner gruppasiniki Afrikada hozir qo'shinlari bor. Hozir tushgan buyruq, Putindan tushgan buyruq, Afrikadagilar o'zi bir mustaqil qo'shin shaklida shu yerda turvasi bo'ladi, qatqashini davomlashtirvasi bo'ladi debdi. Eng yaqin yangi ahvol mushundaq. Endi men sizlarga shu Prigojin'niki qanday qadam degan to'g'riliq ozroq uchir beray. Bu to'g'riliq har qism gaplar bor. Shunga biroz bir tushuncha paydo bo'lib qolsin. Anikin Wagner qo'shin degan qanday qo'shin degan. Prigojin 1961-yili Leningradda tug'ilgan ekan. Putin Leningradda tug'ilgan, bular bir yurtliq. Leningrad degan ism 1924-yili 1-26-yili berilgan, qo'yilgan ism. Lenin oktyabr inqilobida g'alaba qilgandan keyin qo'yilgan ism. Lekin bu ism 1991-yil 9-6-kuni Saint Petersburg degan ismga o'zgartirilgan. Hozirgi ismi shu, Petersburg deydi, ya'ni o'sha ism bilan hozir. Bu Prigojin shu Leningradda tug'ilib o'sgan ekan. Qalayimqonlar yerlarda 18 yoshga kirgan chaqda o'g'irlik qilib, bu yanchiqchilik do'konida bir narsa o'g'irlab degandek tutilib qolgan ekan. Tutilib qilib, ammo u chaqda yosh bo'lganlik uchun, 18 yosh bo'lganlik uchun uni kechirib turmaga elish uchun buni qo'yib yetibdi. 18 yoshga kirgan vaqtida qo'yib yetibdi. Lekin u yomonlikni to'xtatmabdi, davomlashtirib, shuning bilan 3 yildan keyin uni yana qo'lga olib, shunaqda 21 yoshga kirganda yana qo'lga olib, uni 12 yillik turmaga kesib ketgan ekan. Shundan keyin turmada yetibdi. Turmada 9 yil yotgandan keyin 1991-yillari Sovet ittifoqi parchalangan vaqtlarda buni muddatdan burun qo'yib yetibdi. O 9 yildan keyin asli 12 yillik turmaga kirgan. Qo'yib yetgandan keyin bu dastlabda shu Sovet ittifoqi gumron bo'lib parchalanib, nurg'un kishilar o'zlari igilik tiklash yo'llari mengalab ashundoq bir deymiz, ham bo'ron chapqin, ham qizg'inlik, aktivchanlik bir davrida endi bu Prigojin bir inglizcha hot dog degan bir yemaklik bor. Bundan o'tirsa bir parchanda yumloq go'shtni qistirib yeydigan hot dog deydi buni. Ashta bir restoran ichib bu ko'chalarda arzon so'rab sotadigan. Uningda nayta muvaffaqiyatli bo'lib, keyin uni kengaytib, undan keyin boshqa har xil tijoratlar bilan shug'ullanibdi. Onun içinde tashqi ishlar savdosi bor ekan, tashqi savdo ishlari bor ekan. Shu chaqda bu Putin bilan tunishgan ekan. Tunishibdi. Andan keyin Prigojin 1995-yili mehmonxona tijoratini boshlabdi. Uniki u yasagan birinchi mehmonxonaning ismi Old Custom House deb atilgan bir mehmonxona ekan. Old degan kona, custom degan xaridorlar, house degan uy degan gap. Ashta bir mehmonxona ochibdi. Uning qaraganda buni ochgan ikkinchi mehmonxonasi nihoyatda danliq bo'lib ketibdi. Ikkinchi mehmonxonasi nima ekan desanglar, bir kona jab bir parxutga suvni ustida turadigan. Bu ash parxutni setib olib,
Şunu bir mehmonxona o'zgartib, bu mehmonxona intayin dаңлық su ustidagi mehmonxona, restoran bo'lib ketibdi bu. Restoran bo'lib ketgandan keyin bu yerga uning ismi New Island, Yeni Aral deb ism qo'yibdi buningga. Bu mehmonxonaga nihoyatda dаңlық odamlar boradigan bo'lib ketdi. Shu vaqtning o'zida bu mehmonxonaga Putin pat bordi ekandiq. Lekin Fransiyaning prezidenti, Amerikaniki prezidenti Kichik Bush qatorliqlarni berib tomoq yeb boqqan ekan bu mehmonxonada, shu restoranda. Andan keyin 2013-yili Putin o'ziniki Putin prezident bo'lib 3 yil bo'lgan vaqtda o'ziniki bir tug'ilgan kunini shu Yeni Aral degan restoranda o'tkazgan ekan. Shu orqali bu Putin bilan bu Prigojin ikkisi yaqin do'stlar bo'lib ketibdi. Torlarda ehtimol Prigojin Putinning oldiga tomoq qo'yib, tetig'iz baqqan rasmlarni ko'rgan bo'lishi mumkin. Ashta rasmda kishilar bu Prigojin Putinning shaxsiy oshpizi bo'lgan ekan deb qaraydiganlarmi bor ekan. Emniyat unday emas ekan, uni oshpiz emas. Mushu restoranniki ishi bilan bular yaqin o'tgan ekan. Balki yaqin do'stlar bo'lib ketgan ekan. Andan bu Barbara Rusiyaniki davlatlik ziyofatlarining hammasini Putin Prigojinga qilg'izdigan bo'pti. Ashta nihoyatda taraqqi qilibdi. Ba'zi yillari Prigojiniki shu davlat ziyofatlari qatorliq ishlardan kirgan kirimi 1 milliard 200 million dollarga yetgan vaqtlar bor ekan. Şunun bilan bu Prigojin Putin'niki bir şirkiga aylanib, Putin o'zi Rossiyaga vakillik qilib turib qisib bo'lmaydigan bir qism ishlarni Prigojinga qildirdigan bo'pti. Masalan, 2013-yili shu Petersburgda bir shirkat quribdi. Prigojin internet tadqiqot shirkati degan shirkat qurib, shu chaqda necha 100 yoshlarni ishga olib, shu Petersburgdan ishga olib, anikin ular Rossiya hukumati uchun yolg'on tashviqot qilish ishlarini qilibdi. Mushu shirkat Amerikaniki o'tir muddatlik va prezidentlik saylovlariga buzunchilik qilib boqqan ekan shu vaqtlarda. Shu ishlarni qilibdi. Andan keyin 2014-yili Putin Ukrainaniki sharqidagi Donbas rayonini ayirib etib, Ukrainadan o'ziniki bir o'lkasi qilib qo'shib olishiga kelgan vaqtida bu Rossiyaniki askarlarini, davlat armiyasini chiqarib bu ishni qilsa, dunyoniki qarshiga uchrab ketganligini bilib buni qandaqdir shu Donbasdagi xalqlar o'zlari qurollanib, mustaqil armiya qurib, shu orqali mustaqil bo'lamiz deb Ukrainadan ayrilib chiqadigan mustaqil ahvolni shakllantirish uchun shu Wagner qo'shini qurgan ekan. Bu Wagner qo'shini bir partizan qo'shini, namda Rossiya davlat armiyasiga tava emas. Amaliyoti bo'lsa, bularning butun narsari, masalan, harbiy qurol-yarog'larning hammasi Rossiya armiyasidan kelgan. Shu birinchi qatim bu Wagner qo'shini qurilib, ish tushgan vaqti 2014-yili shu Donbasni Ukrainadan ayirib chiqish vaqtida qilgan ekan. Bu Wagner qo'shini bir shaxsiy qo'shin, shaxsiy mustaqil, lekin Rossiya hukumatining gapini anglaydigan mustaqil qo'shin bo'lib shakllanibdi shu chaqda, partizan qo'shini. Endi shu chaqda Prigojinmi nihoyatda ko'p pul chiqaribdi o'zi. Pul chiqarib bu qo'shinniki boshlig'i bo'libdi, CEO deydi, shirkat boshlig'iga o'xshash, shirkatning birinchi qo'l boshlig'ini Chief Executive Officer deydi, shunga o'xshash mushu qo'shinniki CEOsi bo'libdi. Lekin u Prigojin harbiy jihatda hech qanday tarbiyalangan kishi emas. Bo'lganligi uchun uniki bu Wagner qo'shiniga harbiy jihatdan yetakchilik qilgan kishi Utkin degan bir kishi ekan. Bu kishi aslida Rossiya harbiy axborot idorasining boshlig'i ekan burun, sobiq boshlig'i. Shu odam harbiy yetakchilik ishlarini o'z ustiga olgan ekan. Bu Utkin degan kishi Gitlerga intayin cho'qindigan odam ekan. Gitlerni xudodek bildigan odam ekan. Gitler
eng yaxshi ko'radigan germanlik muzikantniki ismi Wagner ekan. Wagner degan ism Gitler eng yaxshi ko'radigan bir germanlik muzikantniki ismi ekan. Shunga bu qo'shinga Wagner degan ismni Utkin degan kishi qo'ygan ekan. Shu muzikantning ismi bilan qo'ygan ekan. Shunga Wagner degan ismniki o'tirib kelib chiqishi shundaq. Bu Wagner qo'shinining askarlari ikki xil odamlardan tarkib topgan. Uning birisi burun Rusiyaniki alayida qo'shinda ishlab, keyin pensiyaga chiqqan odamlar. Prigojin shu odamlarni tepib, ashlarni pul bilan qaytadan askarlikka olgan ekan. Alayida qo'shin askarlari boshqa bular urush qilishga intan yomon. Aniki yana bir qismi bo'lsa, uzun muddatli kesilgan jinoyatchilar, turmadagi jinoyatchilar. Bu jinoyatchilarga yamsha yetib yoki bizga ishlagan agar 6 oy urushlarga qatnashib o'lib ketmasang, seniki jinoyatingni butlay bekor qilib, keyin erkinlik chiqsan deb qilib akagan ekan. Ashta boshqa bu shaxsiy armiya anadaki har ikkisiniki naytliqi bular pul uchun ishlaydigan bo'lganligi uchun aktivchaligi intayin yuqori. Ashta bir qo'shin ekan. Shunga Ukraina urushidami Rusiya qo'lga tushgan shaharlarniki muhim 3 shaharni shu Wagner gruppasi, Wagner qo'shini qo'lga tushgan ekan. Nayt Yaman urushda. Ondan keyin 2015-yil 9-oyda Rusiya Asadga, Suriyadagi Asadga harbiy jihatdan yordam berib, Suriyadagi bazarini arplan bilan Rusiya havo armiyasiniki arplan bilan bombardimon qilgan vaqtida, shu Wagner qo'shini yerda piyoda shu urush qatnashib, nurg'un ishlarni qilgan ekan. Asadni qo'g'dash, Asadniki huquqini asli keltirish jihatda. Shunga Suriya urushida Wagner qo'shini muhim rol o'ynagan. Hozirmi bor ekan u yerda. Shu Asadni qutqazgan shu Wagner qo'shini. Ondan keyin bu Wagner qo'shini Putin uchun pul tepirdigan muhim bir qo'shin bo'lib, ular asosda kengayib Osiyo va Afrikaga kengaygan ekan. Ularniki Afrikada qilayotgan ishlari Afrikadagi bir qancha diktator davlat amaldorlarini qo'g'dash. Shularniki qo'g'dishlar bo'lib, shularni qo'g'dab, shu orqali pul topadi ekan bular. Undan boshqa Afrikadagi o'rmon, oltin konlari va neft manbalarini kontrol qilib bular shu orqali pul topadi ekan. Hozir shu ishni damlashtirib o'tibdi. Pive sodasi mashin bunun içinde bor pive sodalarini shular qildi ekan. Bu ishlar hozir damlashib o'tibdi. O'tgan yil Afrikaga borgan Xitoy shirkatlarininki 8 odamni o'ldiribdi degan bir xabarlar chiqqan, ehtimol esinglarda bor. Shu 8 Xitoyni o'ldirganlarmi shu Wagner guruhining odamlari ekan. Endi 2 kundan buyon ba'zi uchurlar o'tirib chiqyapti. Shu Wagner qo'shininiki oqisidami Xitoyning qo'li bor ekan. Xitoy nihoyatda chunqur kirgan ekan bu qo'shinga. Hatto bu Wagner shirkati Hong Kongdami bir shirkat ochgan ekan. Echib buni yaqinda taqvat etgan o'xshaydi. Ishqilib bu Wagner qo'shini bilan Xitoyniki hech munosabati bor ekan. Biz bilamiz bu dunyodagi rezillik ifloslikniki hammasida Xitoyning qo'li bor. Manıdım bakan. Ben bu doğruluk keyince köprek uçuğa erişken vaktimde yine sizlerge ayım söylep biraman. Şunda qilib 24-yıla bir gün harbiy o'zgarish bo'ldi. Harbiy o'zgarish bo'lib, Prigojin Belorussiyaga ketib qoldi. Buningda bu Alexander Lukashenko Belorussiyaniki prezidenti muhim rol o'ynadi. Har ikki tarafga qarta. Prigojin bilan Putin har ikkisining o'rtasida muhim rol o'ynadi. Hozir ahvol shundoq. Shunda qilib albatta men degandek hozir Wagner'niki Ukrainadagi generallarini Putin tutishga boshlabdi. Nima u yerdagi askarlar, Suriyadagi askarlar bularni Rossiyaniki davlat mudofaa qo'shiniga qo'shiladigan bo'libdi.
Andan keyin nima Afrikadagilarni o'zlarining buni ishini qilaveringlar debdi, ular turaverdi ekan. Shuningda qilib biz biladigan burunqi Wagner gruppasi endi yo'q bo'ldi degan gap. Bo'libmi Wagner qo'shinidagi ig'ir tipdagi qurollarining hammasini mushqatim tatib oldi ekan, tatib olibdi. Shuningla ular alqi burqidek tanka bu nasr ba zambirak nasrdan olib qolganda qildi. Shuning bilan bugan men sizlarga shu so'zlab beray. Bundan keyin yana yangidan ahvol o'tirib chiqqan vaqtida mushu vaqtimiz degan bir qism ahvollarni deb birman. Endi bu muafalarniki biz bilan bak cho'ng munosabati yo'q, ozroq munosabat bor, ammo bak cho'ng emas. Lekin hozir xalqarada bu xabarlar hammani ep ketdi. Ondan gap so'zlar har kuni o'zgarib turibdi. Bir kun qayta o'xshamaydi. Ashta boshqa nurg'un kishilarni gangirtib qo'ygan bo'lishi mumkin. Meniki yuqorida deganlarim o'zim biroz ishonchli deb qaragan ahvollarni deb qo'ydim. Xudoyim bo'lsa, yana bu ahvollarga diqqat qilib, kelar qatim so'zlagan vaqtimda bu vaqtda sizlarga bir qism uchurlarni beraman. Bulardan bugungi video mushuk bo'lsin. Kelar qatim ko'rishga omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.